Sotuvchilar. Yangi innovatsion texnika. Ключdan foydalanyapmiz. Уже vibratsiyasidan уже stakanga solib bu narsa qo'shib olishga ham ishlatsa bo'ladi. Ko'rib turibsizlar. Aylanib turibdi. Vibratsiyasidan foydalansa уже bo'ladi. Texnika ishlab turibdi. Bemalol ko'rishlar mumkin. Qanaqa texnikaligini. Kir yuvishiga gap yo'q. Hamma narsani toza qilib chiqaradi. Ustiga stakan qo'ysangizlar, kofe bu narsalarni qo'shib olishga bemalol ishlatsa bo'ladi. Videomiz yoqqan bo'lsa, подписка, layk bosib qo'yasizlar.